Assalomu alaykum, Chorva House kanal a'zolari va yangi partiyamonlarimiz kelgan. Bo'g'ozlar. 4-qoringa yetuv bo'g'ozlar hammasi mana. 15 ta 20 ta sut bergan. Mana yangi tuqqan. Bolasi erkak. Bunajim 1-qoringa 4-qoringa 8 oydan oshgan bo'g'oz. 20 ta sutli. Mana 1-qoringa sementalimiz. Yetilib qoldi. 13,5 million kami bor. Toshkent Yunusobodda. Sementalimizdan tashqari hammasi 11 milliondan kami bor. 4-qorilarimiz 15-dan sutga garantiyasi bilan ham beraveramiz. Yetuv molli. Sementaldan tashqari 1 2 3 4 5 tasi hammasi 11 million so'mdan kami bor. Hammasi 8 oydan oshgan bo'g'ozlar. Mana sog'inimiz ham 11 million kami bor. Bo'g'ozligida ham 11 million qo'yilgan edi. Tug'di mana erkak bolasi bor. Og'iz sutini o'ziga 10-dan oshib beryapti. Xudo xolisi sutga kirsa 15-da 20-dan o'ynab kulib beradi mana. 11 million kami bor. 15 ta sutli mana bo'g'ozlarimiz 8 oydan oshgan bilan ham shu. Mana buni siz uchun bir haftada tug'adi. Nomerimiz 99li 646 5016. Sementalgacha hammasi 11 milliondan kami bor mana. Yeb ichlari tani sog'ligiga garantiya hammasiga.